400 ming so'm evaziga iPhone XS Max telefonini olib qoldim. Endi bu telefonni remont qilib obunachilarimdan biriga tekinga berib yuboraman. Boshladik. Bismillah. Bu iPhonening deyarli barcha qismlari shikastlangan. Eng muhimi plata sog'lom va avval remont qilinmagan. Bu platani original korpusga o'rnatamiz. Bo'lganda birato'la yaxshi bo'la qolsin deb yengi batareyka qo'yamiz. Kamera qismlarini yaxshilab tozalab, ichidagi barcha bolt va ehtiyot qismlarini o'z o'rniga o'rnatib, iPhone ni yig'dik. Bu telefonni qo'lga kiritish uchun kommentariyada XS Max so'zini yozib qoldiring. Videoga like bosib, mana obuna bo'lgan insonlarga obuna bo'lishingiz shart.